Siz yashayotgan jamiyatdagi yangiliklarni, dunyo bo'ylab yuz berayotgan muhim o'zgarish va voqealarni saytimiz va bloglarimizda yoritib boramiz. O'qing, fikr bildiring va ulashing. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz sizni biz bilan bog'lab turadi. Facebookda bormiz, Twitter'damiz, Odnoklassnikida ham bormiz, Moy Mir va VKontakte orqali ham maqolalarimizni o'qishingiz, dasturlarimizni tinglab tomosha qilishingiz mumkin. YouTube'dagi kanalimizga kirsangiz, turfa xil mavzularda tayyorlangan reportaj va intervyularimizni tomosha qilasiz. Amerika manzaralari telejurnali, Amerika siyosati va hayoti, Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, ijtimoiy, madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning haftalik ko'rsatuvimizda. Keremet telekanalida har dushanba 18:30da. Internetda istalgan paytda parabolik antenna orqali har kuni Aziya Sat 3 C to'lqini 340-kanalda. Amerika ovozi, xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.